Hürmetli baba dekanlar, hemmerler ve barcha qishloq xo'jalik xodimlari, şu kunlarda Nurobod tumani g'allakorlari Samarqand viloyati birinchi bo'lib davlatga g'alla topshirish rejasini ortig'i bilan bajarganligi, yuksak hurmat bunyod etgani hamda pillakorlarimizning pilla topshirish bo'yicha shartnomaviy rejani bajarganligi zahmatkash va fidoyi dehqonlarimizning mardona mehnatining samarasidir. Jonajon O'zbekistonimizning to'kin dasturxoni uchun yil davomida ter to'kib, qancha issiq va sovuq kunlarda qadoq qo'llari bilan bugungi mo'l hosilni yaratishda o'z hissalarini qo'shgan tumanimizdagi barcha bobo dehqonlar, fermerlar va barcha qishloq xo'jalik xodimlarini bugun tuman hokimligi hamda tumandoshlarimiz nomidan g'alla topshirish rejasini viloyat miqyosida birinchilardan bo'lib bajarishda o'z hissalaringizni qo'shganligingiz uchun siz azizlarga chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Xonadonlarimizdan, el yurtimizdan tinchlik, osoyishtalik, fayz va baraka armasin. Halol mehnatingizni, rohatini ko'ringizlar, aziz dehqonlar.